Salom, Turkin Koreya dostlar. Bugün sizler bilan 91-ci topik 2 ning ilki o'qish amaliyotini birga yechib ko'ramiz. Qanunda boshladik. Demak, birinchi va ikkinchi savollarimiz ekan, qarasak, Ebon buto ibon karo ane trogal malu kazan almazın gusul kuruş pişiyor diye baytın yani birinci ve ikinci savolda kaos içi de kradigen doğru cevabını tanılaşımız gerek iken her burada iki baldan belirler iken körüp çıksak nanın men ore jone ore degeni uzak oldun kancadır anca vaxt uzoq vaqt degani ore degani uzoq vaqt chone degani oldin soraksan soraksanir deb aytyapti soraksan degani tog'ni nomi il bo'lsa ni qo'shimchasi beribdi va bu yerda qavs qavsga kiradigan gapni so'zni topishimiz kerak ekan birinchisi ekan tinsan hagu shipta o'zi tinsan hada degani toqqa chiqmoq degani tinsan hada toqqa chiqmoq chiqmoq degani ekan tinsan hagu shipta tinsan hagu shiptanin hagu shipta xohlamoq nimadirni xohlamoq ekan ya'ni tinsan hagu shipta toqqa chiqishni xohlayman deyapti men toqqa chiqishni xohlayman ikkinchisi ekan tinsan hedu tenda tinsan hedu tenda degani bu a o teda qo'shimchasi qo'shilib kelyapti a o teda qo'shimchasi o'du deydi qo'shimchasi qo'shilib kelyaptida bu degani sam bo'ladi qilsa ham bo'ladi qilsam ham bo'ladi degani bu qanday bo'ladi toqqa chiqsam ham bo'ladi deb tarjima qilinar ekan toqqa chiqsam ham bo'ladi tinsan haykogatta haykogatta ilkogatta degani nimadirga o'xshaydi deb tarjima qilinadi nimadirga o'xshaydi tinsan haykogatta degani toqqa chiqa deganga o'xshayman toqqa chiqa deganga o'xshaydi deb aytilyapti bu taxmin qilganda ishlatiladigan qo'shimcha ekan taxmin to'rtinchisi tinsan hanchogi itta hanchogi itta degani nimadirni qilib ko'rgan tinsan hanchogi itta agarda mana bu itta emas opta bo'lardi qilib ko'rmagan bo'ladi tinsan hanchogi itta toqqa chiqqanman toqqa chiqib ko'rganman deb tarjima qilinyapti demak bunga to'g'ri keladigani nanin ore jone soraksanir men ancha vaqt oldin soraksanga soraksanni deyapti tinsan hanchogi itta bo'ladi tinsan hanchogi itta toqqa chiqib ko'rganman ya'ni soraksanga chiqib ko'rganman ancha oldin soraksanga chiqib ko'rganman deb javobimiz to'g'ri kelar ekan nima uchun qolgan javoblarimiz to'g'ri kelmaydi qarasak tinsan ha qo'shibdi men ancha vaqt oldin xohlayman deb bo'lmaydi chunki bu qilingan bo'lishi kerak a bu bo'lsa kelajak bu bo'lsa kelajak qo'shimchasi bilan kelishi kerak shuning uchun ham bu birinchi gap birinchi variantimiz to'g'ri kelmaydi ikkinchisi tinsan hedutenda qilsam ham bo'ladi men ancha vaqt oldin yoki uzoq vaqt oldin soraksanga toqqa chiqsam ham bo'ladi degan gapimiz ham to'g'ri kelmaydi o'zbek tilida ham bunaqa gap ishlatilmaydi kirigu tinsan halkogatta nanin orechone soraksana tinsan halkogatta men ancha vaqt oldin soraksanga toqqa chiqib ko'rganman ya'ni soraksanga chiqib ko'radiganga o'xshayman bu ham bo'lmaydi bu chunki taxmin bo'lganligi uchun bu ham hali qilinmagan uzoq qilinmagan ish harakat bilan birga kelishi kerak shuning uchun ham javobimiz variant 4 tinsan han chogi itta bo'lib kelar ekan javobimiz 4-chi variant to'g'ri keladi demak ikkinchisini qilib ko'ramiz ikkinchisi seiji buru kagurir serosatta seiji buru degani yangi uy sei degani yangi chip degani uy yangi uyga kagurir kagur degani mebel mebelni sero yangi yangitdan sotib oldim satta sotib oldim degani yangi uyga mebelni yangitdan sotib oldim deb aytayotgan ekan va mana bu yerda kiradigan so'zni topishimiz kerak isa hinji isa hada degani ko'chib kelmoq
Göçüp kelmoq yoki göçüp ketmoq deb tarjima qilinadi. İsa hanji bu degani, o göçüp kelganimga. O göçüp kelganimga bu keladi ko'proq orqasidan vaqt. Masalan, ko'chib kelganimga mana shuncha vaqt bo'ldi deb ishlatgan paytda Isa hanji bo'lib keladi. Isa hagodin kodin qo'shimchasi sabab. Sabab bilan birga keladi. Qanaqadir sabab. Masalan, men kasal bo'ldim. Kasal bo'lganimda, masalan, do'stim so'rayapti, kecha nima uchun o'qishga kelmading deb. Kechaman kasal edim degan paytda qanaqadir sababni aytishda kodon qo'shimchasi qo'shilib keladi. 2-uchinchi ekan haryomon. Ryomon qo'shimchasi maqsad. Nimadir qilish maqsadida bo'lganda, masalan, Isa haryomon bo'lyapti, bu bo'ladi. Ko'chish maqsadida, ko'chmoqchiman, ko'chish uchun deb tarjima qilinadi. İsa hagonaso, hagonaso degan qo'shimcha, dan keyin degan qo'shimchadir. Dan keyin nimadir qilgandan keyin, ya'ni ko'chib kelganimdan keyin yoki ko'chib ketganimdan keyin deb tarjima qilinadi. Demak, bunga to'g'ri keladigan javobimiz seji buru, İsa hagonaso, kagoro serosatta, yangi uyga ko'chib kelganimdan keyin mebelning yangitdan sotib oldim. Qilganimdan keyin bo'lib kelyapti. Qolganlardan aytganimda orqasidan buni vaqt kelishi kerak, bunda sabab bo'lishi kerak, bu bo'lsa maqsad. Bu yerda ham o'tgan zamon bo'lganligi uchun nimadir qanaqadir ish harakat bo'lganidan keyin ikkinchi bu yerda o'tgan zamon qo'shilib kelyapti. Demak, javobimiz bo'lar ekan 4.